kutish charchog'i, daqiqalar uzoqqa cho'ziladi. Ular nima qilib bo'lsa ham ochlik og'rig'ini bostirishga urinishadi. Oila boqish ilinjida ko'chaga chiqqan bolalar. Xayriya tashkiloti har bir xonadonga bir kosadan loviya bera oladi, xolos. 11 yoshli Muhammad Zorab ham har kunini oilasiga yegulik izlab o'tkazadi. Oilam oldiga yegulik bilan qaytsam, ular xursand bo'lishadi va hammamiz birga ovqatlanamiz. Ammo ba'zan qo'lim bo'sh, ko'nglim vayron qaytaman. Bu shimoliy G'azo, vaziyat eng abgor mintaqa. Ocharchilik ustiga yana boshqa azob-uqubatlar. Ikki oylik Mahmud mojaroning eng zaif qurbonlaridan biri. Unga qaragan shifokor bolakay qanday jon berganini aytadi. Bolaga sut kerak edi, lekin sut topilmadi. Emsin desak, onasiga yegulik berilmadi. Hammamiz dahshatda qoldik. Bu bola har birimizning farzandlarimizdan biri bo'lishi mumkin edi. Isroil Birlashgan Millatlar Tashkiloti shimolda oziq-ovqat yetkazishni tashkillashtira olmayapti deydi. Tashkilot esa qonun va tartib amalda emas ekan, bu ishni qila olmasligini, xavfsizlik uchun Isroil mas'ulligini aytadi. Isroilda o'tkazilgan so'rovlardan aksariyat Zvika Morning fikrini qo'llab-quvvatlashini ko'rsatgan. Uning o'g'li G'azoda garovda tutilmoqda. U barcha garovdaklar qaytarilmay turib, hech qanday yordam yuborilmaslik kerak deydi. O'layotgan odamlar, chaqaloqlar va bolalar nazarda tutilsa, bu o'ta shafqatsizlik emasmi? Ha, lekin bizning ham go'daklar, ayollar va keksalarimiz bor. Bu juda oddiy. Biznikilarni qaytaring. Biz sizga oziq-ovqat va dori-darmonlarni beramiz. Ocharchilik yoshlar uchun bitta dushman xolos. Orqada, Rafah yaqinida Isroil va Hamas o'rtasidagi urush davom etar ekan, portlashlar va o'qlar qurbonlari bor. Biz juda ko'p bolalarni ko'ryapmiz. Ayniqsa portlash tufayli oyoq-qo'llardan ajralganlarni. Qutqarish imkonsiz. Oyoqning yuqori qismi, pastki qismi. Bu butun boshli avlod. G'azodagi kelajak avlodni majruh qoldirmoqda. Och qolgan oilalar, ish izlayotgan ota va suyak saratoniga chalingan ona uchun hammasidan voz kechish tanlov bo'lolmaydi. Muhammadning oilasi chorasiz. Tarix va osharchilik ularni shu ahvolga solgan.